Hello everyone, yaxshimisilar ko'pchilik. Kinoda ingliz ügəneylі yürüş dərsimizə xoş gəlibsiz. Bu bizim 19-cu qism dərsimiz. Biz bu qism dərsimizdə The Fast and Furious Tokyo Drift'in ingilis ügünümüz. Bu The Fast and Furious'ni sürət və qəzəb deyə tərcümə qilsaq oldu. Lakin bunu bəlkə burun ko'rgan bo'lsanglar, Furious'ni hissiyot deb tərcümə qilgan bo'lishi mumkin. Hamda The Fast degan qanday tiz degan gap qo'y. Tiz deməkçi. And furious degan achchiqlanmaq, bir g'azab degan gap. Masalan, I am angry degan o'rniga I am furious desam bo'ladi. Furious, I am furious. The Fast and Furious. The Tokyo Drift. Tokyo degan Tokyo, Drift degan leylash degan gap. Leylmek. Masalan, mashinaning keyinchaqini leyltib cho'giltishni drift dedi. Suvda leylsam qanday? Drift. I drift on water. Men suvning ustida leylayman degandik. Emniyet hech kim suvning ustida leylamaydi. Ondan sonra bu muşu sürat ve gazap diyen muş yürüş kinonun hem de 4. bölümü. Bunu görüp baksanız olur. 2006 yıl işlenen kino bu. Hılı bolğan. Ondan sonra bu kinoda öğrenmekçi olğan tuncu söz ekran qaranglar. We used to come up here when we were kids. Even before we could drive, we'd cut class, sneak out. Yem bir anlanglar. Even before we could drive, we'd cut class, sneak out. Sneak out. Sneak out. Sneak degan manda o'g'irliqcha chiqmoq bo'ladi, sneak out bo'lsa. Ma'lum bir joy yoki yig'ilishdan qanda o'g'irliqcha ayrilishni sneak out deymiz. Ma'lum bir joydan qanda o'g'irliqcha ayrilish. Masalan, oliy maktab vaqtida dars qanda shunda zerikishlik bo'lsa, o'g'irliq chiqdi qoldi sinfdan. Buning bir cümle düzbəsim, sneak out. We decided to sneak out to meet some friends after my parents went to sleep. We decided to sneak out to meet some friends after my parents went to sleep. We decided, decide degan qarar qilmoq degan gap. Biz decided to sneak out. Qanda? Mushu do'stlar bilan ko'rishish uchun o'g'irliqcha sırf çıkışını karar kıldık dedi. We decided to sneak out to meet some friends. Meet some friends. Dostlar, bazı dostlar bilan ko'rishish uchun sneak out, o'g'irlik chiqdik, shuni qarar qildik dedi. After my parents went to sleep. Went to sleep degan go to sleep dan o'tgan zaman shakli. Go to sleep degan qanda uxlashga barmoq degan gap, uxlamoq degan gap. Ya'ni ota-onamiz uxlagan degan qanda bir qancha do'stlarim bilan o'g'irlik chiqib, do'stlarim bilan ko'rishmoqchi bo'ldim dedi. Sneak out to meet some friends. We decided to sneak out to meet some friends after my parents went to sleep. Bunun yana bir cümle tuzbasam. The class was boring. Ders shunda zerikishlik, boring degan zerikishlik. So, I sneaked out. The class was boring, so I sneaked out. Shunga o'g'irlik chiqib ketdim dedi. G'ippada chiqetmek, bir yerdan g'ippada ayrilmoq degan gap, sneak out degan gap. Unda esa, keyingi o'rganmoqchi bo'lgan so'z berkimizga ekran qaranglar. Who's a tourist? That's what you in the school girls think. You're moving up in the world. You gotta elevate your company. Wednesday, meet Thursday. God. Ladies, hold that thought, all right? Yamramaman. Ladies, hold that thought, all right? Hold that thought. Hold that thought. Thought degan fikr, ko'z qarash degan gap. Fikr, ko'z qarash. Hold degan tutmoq degan gap. Hold my hand o'z mening qo'limni tut bo'ldi. Hold that thought degan ash ko'z qarashni tutibdi degan gap nima degan gap sanlar? To'xtabdi deydi. Bu yana qayerda ishlatamiz deganda bir parang qilayotgan bo'lsa, ma'lum bir narsa paranglashayotgan bo'lsanglar, ma'lum bir narsa munozir qilayotgan ish qilib o'zaro bir parangning ichida bo'lgan bo'lsa, shuni qanda to'xtatib turmoqchi bo'lsak, gapini bo'lib to'xtabdi demoqchi bo'lsak, to'xtabdi bir gap qilayotganda to'xtabdi demoqchi bo'lsak, nima deymiz? Hold that thought deymiz. Hold that thought. Masalan, John, hold that thought. I need to take this call. John, hold that thought. I need to take this call. Take the call degan qanda take almoq telefon. Va telefonni olay demoqchi-da. John to'xtabdi, men telefonni olay. Masalan, bu John bilan paranglashayotgan bo'lsa, telefonga qoldi-da. Shuni bilan parang to'xtatib deymiz. Hold that thought. Please stop demaymiz-da. To'xta deb yoki. Shuni ham yerlik til deyish qanda hold that thought. To'xtab tur.
biz paranglashayotgan ideyaң shu ko'z qarashing tutibdi demoqchi-da. Ya'ni buni to'xtatdi deymiz. John, hold a thought, I need to take this call. Yani bir cümle yapasam, hold a thought, I'll be back. Qanda? Siz bunda bir munozir qilayotgan bo'lsanglar, bir parang qilayotgan bo'lsang, to'xtatib men hozirlam kelma deb deymiz-ku, bir jiddiy ish chiqmagan bo'lsa. Hold a thought, I'll be back. Men qanda hozirlam kelma. Unda siz bizga nima bo'lgan? Eng oxirgi so'zni ekran qarayli. Can he drive? You know what DK stands for? Donkey Kong. Yemranama. You know what DK stands for? Donkey Kong. Stand for. Stand for. Buni kirgizishimning sabab, buning biz amaliy turmushda ishlatishalik intani yuqorida. Stand deganim turmoq degan gap-ku, for degan uchun-ku, bu nima uchun o'rtirdi degan gap. Ashu qisqartilma so'zning mans nima, mush nim demoqchi deganni bir simbol yoki qisqartilma so'z bo'lib qolganda, ma'nim degan gap dedi. Masalan, FBI degan nim degan gapda FBI degan deb so'ramoqchi bo'lsa qanda, what does FBI stand for deymiz. FBI bu yerga mans nima degani FBI ni tarjima qilib bermaymiz. FBI'dagi nimalar vakillik qildi? Stand for degan nimaga vakillik qildi degan gap. Buni deymiz FBI Federal Bureau of Investigation. Federal Bureau of Investigation. It stands for Federal Bureau of Investigation deb javob beramiz. Unda esa masalan, eng yarmas bir tashkilot bor. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti nimaga vakillik? Shuni inglizcha deydi, UN deydi. UN degandan siz UN ni bilmagan bo'lsanglar, what does UN stand for deymiz-da. What does UN stand for? UN nimaga gap? UN degan harf nima degan gap desa, qanda javob bergan deymiz. UN stands for United Nations. UN stands for United Nations. Odatda shu o'zinglar qanday bilmagan bir paranglatib bilan SSD, FBI, SME degandek bir gap degan bo'lsa, what does MMD stand for? What does NNS stand for deb qaysi qisqarib degan bo'lsa, shu stand for ni so'rsanglar bo'ldi. Asl qoida bo'yicha biz shunga oxirlashtirdik, lekin bu ham bir mukofotlik yana bir so'zlik unitli. Unda esa mukofotlik so'zga ekran qaranglar. All right, look, man, there's lots of ways you can do this, all right? Handbraking is the easiest. So the first thing I want you to do, I want you to rip that e-brake. All right, after you rip the e-brake, then I want you to power over. You know what? Just don't mess up Mona, all right? Yemranama. You know what? Just don't mess up Mona, all right? Mess up. Mess up. Ma'lum bir ishni qanday xato bir taraf qilmoq, buzib qo'ymoq, mag'lub bo'lmoq, buzib qo'ymoq, shuni qanday mess up deydi. Buning jumlasini tuzsam, I messed up on my first attempt. I messed up on my first attempt. Attempt degan sinash degan gap. Try bilan o'qishda men tunji sinishim bilan qanday mag'lub bo'ldim deymiz hamiyadimda. Xato bir taraf qildim demaymiz. I messed up on my first attempt. Masalan, Pravingdan bergan bo'lsanglar, tunchiqdan o'tmagan bo'lsanglar, I messed up on my first attempt deymiz o'sha. Sinishi shuni qanday? Tunchiqdan mag'lub bo'ldim deymiz. Undan yana bir jumla tuzsam, it doesn't matter. Matter degan muhim emas degan gap-ku. It doesn't matter if you mess it up. Sen mag'lub bo'lsang hech qisi yo'q, buzib qo'ysang hech qisi yo'q. Yoki buni qanday? Xato bir taraf qilsang hech qisi yo'q. It doesn't matter if you mess it up. You can always try. Davomli sinab baqsang bo'ldi. Mag'lub bo'lsang hech qisi yo'q, davomli sinsang bo'ldi yana demakda. It doesn't matter if you mess it up. Ma'ni lekin mag'lub bo'lma, ma'ni buzib qo'ymajima, mana shu xato taraf qilma degan nima deymiz? Don't mess up. Yoki don't mess it up. Don't mess it up. Bunda olsa bugungi o'rgangan so'z birikmalarida men bir xulosalab etsam, sneak out, hold a thought, stand for, mess up. Mess up, stand for, hold a thought, sneak out. Sneak out degan o'g'irlik chiqmoq, hold a thought to'xtatdi, parangni menda uzbes to'xtatdi demoqchi bo'lsaqda, to'xtat, hold a thought deymiz. Stand for, mana qisqartirilma belgilar nimaga vakillik qildi degan stand for deymiz. Mess up degancha, mess up degan buzib qo'ymoq, bir xato bir taraf qilmoq, mag'lub bo'lmoq degandek ma'no ifodalaydi. Biz bugungi darsimizni shu yerda oxirlashdik. Tushungan nuqtalar asosiga eng katta shakl qoldirib qo'ysangiz bo'ldi. Rahmat.